Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Kerakli xabarlar berib boriladigan kanalimizga xush kelibsiz. Videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Mol-mulk solig'i to'lovlari oshirildi. 2024-yilning 1-yanvaridan boshlab yuridik shaxslardan olinadigan mol-mulk solig'ining asosiy stavkasini 1,5% saqlab qolgan holda soliq bazasini aniqlashda 1 kvadrat metr uchun o'rnatilgan minimal qiymat indeksatsiya qilinmoqda. Bu haqda Iqtisodiyot va Moliya vazirligining matbuot xizmati ma'lum qildi. Toshkent shahri uchun 3 million so'm, amalda 2,5 million so'm. Nukus shahri va viloyat markazlari uchun 2 million so'm, amalda 1,5 million so'm, boshqa shaharlar va qishloq joylar uchun 1,2 million so'm, amalda 1 million so'm. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: darakchi.uz sayti.